Assalamu alaikum aziz yurttaşlar. Urganch shahrining merkezinde 7 qavatlı domumuzda birinchi qavatında 2 xona sotuvga qo'yildi. Lokatsiyani aytib o'tadigan bo'lsam, Sholka Matalning doğrusu Dehqon market arkası. Saychan bilan tanishaveramiz. Yurttaşlar birinchi qavatga geldik. Aytib o'tganim 2 xona liftine ega. Eshigimiz demir eshik. Bismillahirrahmanirrahim. Giriş prixojimiz. Umallik qo'yilgan, kafelam qilingan. Tak, vannaxonasi, fasatxona, bu yanımızda spalni, bu yan tarafımızda zal. Doğrumuzda kuxnya. Aboydan çıkıp turib 100%. Sholka Matalning doğrusu 7 qavatlı domumuzning birinchi qavatında podvalna ega, bu yerimiz zal. Ayak temiz 100% laminattan çıkıp turibdi. Registrlarimiz o'rnatilgan. Zamonaviy kotyolna ega. Bu yerimiz spalni bo'ladi. Vannaxonasi kafeldan chiqqan 100%. Suv gaz sheklidan marshrutlagan muammo yo'q. Hozatxona. Birimiz oshxona. Yurtdoshlar bu yerda qoladigan narsa kuxinniy mebel, gaz plita, ariston. Qolgan narsalarni ikkitadilar ekan. Bahosini keladigan bo'lsak, 460 milyon so'm kelishib beriladi. Ekrandagi nomerlarni chiqaraverasizlar. Lokatsiyani aytib o'tdim. Sog'lom bo'linglar, ishlaringizga omad.